Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma bad. Muhterem aziz cemaat, duanın adabları hakkında sohbet yürü tuturduk. Huda halesi tohta gencimizden bugün devam etmemiz. Bugün dua kılıçta adablarını örgenemiz. Birinci adabı, dua kabul buluşluğu için dua kılıyken adamda taamı, İçimliği, kiyim başı ve başka nesneleri halaldan topilgan bo'lish kerak. Halkım taze bo'lish kerak. İkinci adabı, dua kabul bo'ladigan zaman. Uşağın bilish kerak. Qaysi vaqtlarda dua kabul bo'ladi, zamonni bilish kerak. Undan tashqari, makonlarni g'animat bilish kerak. Makon deganda Makka-i Mukarrama, Madina-i Munavvara, Arafat Tog'i, Jabalun Nur, Jabalus Savur, Mino, Muzdalifa, Jamarot, Ka'batullohni oldida, Maqomi Ibrohimni oldida, Zamzam suvini oldida, Safo Tog'ida, Marva Tog'ida, ikkalasining orasida yurganda mana shular makonlar. Ana shunaqa joylarni g'animat qilish kerak. Endi o'zimizni shaharda makon deganda masjid tushuniladi. Asosan jamoat masjidda yig'iladi. Addo mustajabatun indal ijtimoil degan hadis bor. Duo musulmonlar to'plangan joyda qabul bo'ladi deganlar. Bizni to'planadigan joyimiz shu masjid endi. Xo'p, ana shu ikkinchisi shu ekan. Zamon degani qaysi vaqtda? Bomdoddami, xuftondami, kechasimi? Ana shuni tushuniladi. Üçüncüsü, kıbleye yüzlenip durup dua kılıcı. Kollarını kurtarıp dua kılışı lazım. Bazıları kendiliğe koyuvalardı, bu bulmaydı. Bazıları mübalağa kılmamın dakika koyuvalardı, bu bulmaydı. Sünnetke muvafık dua, bana bu kolda açıp, kukreydi ruparası duradı bana. Bana bu iki de kol, parmak, yelke beraberdi. Yani şimdi durup, uşetke karab durup dua kılınlardı. Endi atadiganingizni atib bo'lgandan keyin yuzga tortiladi. Bu ham sunnat. Maqsad o'sha duo qilayotganingizda Allohning barakasi yog'ar ekan qo'llarimizga, shuni yuzimizga surtamiz. Tabarruk qilib. To'rtinchisi duoni oxirida qo'llarni yuziga tortish ekan. Beshinchisi odobi duoni past ovozda tazarru xushu va ixlos bilan duo qilish lozim ekan. Duo qilayotgan odam riyodan saqlansin. Riyodan, haddan oshishdan saqlanishi lozim ekan. 6-chi odobi Allohni ijobat qilishiga aniq ishonib duo qilsin. Duo qilsam qabul bo'larmikan, bo'lmasmikan desa bo'lmaydi. Xuddo xolasa qabul bo'ladi degan ishonch bilan duo qilish kerak ekan. Va duolarim ijobat bo'lmayapti deb duo qiluvchi hech qachon tushkunlikka tushmasin. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga emas, indiga bo'ladi. Bir hadisda aytgan ekanlarki, duoni qilaveringlar 50 yildan keyin bo'lsa ham qabul bo'ladi. Mabodo 50 yilda ham qabul bo'lmasa, Xudo qiyomatga olib qo'yar ekan. O'sha duo qilgan nizi miqdoricha gunohingizni olib tashlaydi. Ziyon qilmaydi duo. Oxiratda ham kerak bo'ladi. Xo'p, endi 7-chi odobi duo qilishdan oldin istig'for aytish kerak. Chizda astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh lazimda aytib, keyin duo qilish kerak ekan. Va duoni Alloh taologa hamd va payg'ambarga salovat aytish bilan alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah deb turib boshlasin ekan. Xo'p. Endi shu bilan birga duoda faqat o'zini duo qilmasin. Boshqalarga ham yaxshilik so'rab, atrofidagi odamlarni ham qo'shib duo qilsin. Qur'oni Karim va hadis shariflarda kelgan duolar bilan duo qilsin. Robbana atina fid dunya. Qur'on oyatlari Robbana ighfir lana va li ikhvanina allazina. Ana shular Qur'oni oyatlar. Ana shunaqa duolarni qilish fazilatli kishilardan o'zi uchun duo so'rasam, duoni odobi ekan. Yoshi ulug'larni ko'rganimizda, opoqlar,
keksa odamlar, taqvodor o'tgan umrlari, peshon buvalar, domla buvalar, imom domlalar o'sha keksarib qolganlarida xudoga yaqin bo'ladi bular. O'shalardan duo olishni o'rganish kerak ekan. Va endi boshqalarda g'oyibona duo qilish va o'ziga yaxshilik qilgan kishining haqiga duo qilish ham mustahab amallardan ekan, savob ekan. Duoning hukmi Imomi Navaviy rahmatullohi alayhi aytadilarki, barcha faqihlar, muhaddislar, aksar ulamolar duo qilish mustahab degan qarorga kelganlar. Mustahab nimaligini bilamiz. Mustahab degani imkoni bor odam o'sha ishni qilsa savob topadi aniq, imkonsiz odam qila olmasa gunohkor bo'lmaydi degani. Xo'p, duoga ochilgan qo'l bandaligini izhor qilishlik va yaratgan zotni buyukligiga chin dildan iqror bo'lishni tasdiqlaydi. Alloh taolo barchalarimizni doimo duo qiluvchi taqvodor bandalardan qilsin. Odamlar bir avliyoullohdan so'rashgan ekanki, taqsir, bizlar qancha duo qilmaylik, hech duomiz qabul bo'lmayapti. Vaholanki Alloh taolo Qur'oni Karimda ud'uni astajib lakum degan, menga duo qilinglar, men ijobat qilaman degan va'da qilganu hech bo'lmayapti, qabul bo'lmayapti. Nima shunga nima maslahat berasiz deb odamlar avliyodan so'raganlar. U ulug' zot aytgan ekanlarki, javob berib, zero duoni ijobat bo'lmasligida 7 sabab bo'ladi. Ehtimolki o'sha 7 sababdan birontasi sizlarda bo'lsa kerak deb sanadilar. Birinchi, bilgan yo bilmagan hollaringda Xudoni g'azablantiradigan ishni qilib qo'ygan bo'lishlaringiz mumkin. Aralaringda bironta shunaqasi bo'lishi mumkin. Pushaymon yeb undan qaytmaguncha duo qabul bo'lmaydi. O'sha odam. Bir kuni Musa alayhissalom duo qilsalar hech qabul bo'lmabdi. Yana qilsalar bo'lmabdi. Xalq bilan duo qilganlar. Keyin 3-chi marta ham bo'lmagandan keyin jamoatda ichida onasini xafa qilgan odam bor debdi Xudo. Shuni chiqarib yuboringlar jamoatdan, qabul bo'ladi. Keyin ichimizda onasini xafa qilgan odam bor ekan. Kim o'sha mard bo'lsa o'rnidan tursin dedi. Bitta yigit turdi. Bor chiqib turdilar. Ona endi rozi qilib kelasan qaytib bilan. Keyin duo ijobat bo'lgan ekanda, shuning uchun bilgan yo bilmagan hollaringda deyapti. Xudoni g'azablantiradigan ishni qilgan bo'lishlaring mumkin deyapti avliyo. Pushaymon yeb undan qaytmadingizcha duolaring qabul bo'lmaydi dedilar. Ya ikkinchi gaplari shu bo'ldiki, aytasizlarki, bizlar Allohni qulimiz deysizlar, da'vo shunaqa. Lekin qulni amalini qilmaysizlar. Itoat qiladi qul xo'jayiniga. Sizlar itoat qilmaysizlar. Ya'ni qul sayyidini amrini bajarmog'i lozimdir. Uchinchi sabab, sizlar Qur'onni o'qiysizlar u tafakkur qilmaysizlar. Shariatni o'qiysizlar u ma'nosiga qiziqmaysizlar. Ma'nosini bilmaysizlar, tafakkur yo'q. Hurmatini bajo keltirmaysizlar, ya'ni undagi nasihatlarga amal qilmaysizlar. Duolaringizga ijobat bo'lmasin 4-chi sababi, Muhammad alayhisalomning ummatiman deysizlar u, lekin sunnatlariga amal qilmaysizlar. Illat shatta dedilar. Ya'ni harom va shubhali narsalardan hazar qilmay yutib yuboraverasizlar. 5-chi sabab, aytasizlarki, dunyoni Xudoni qoshida pashlani qanotish ham qadri yo'q deysizlar u, qilayotgan ishlaring xuddi dunyoda abadiy qoladigan odamdek ishi. Qavat-qavat imoratlar qurasizlar, xuddi o'lmaydigan odamdek qasr saroylar qurasizlar, o'shancha duo javob bo'lmaydi. O'zlaring ammo dunyo shunaqa past narsa, Xudoni huzurida pashlani qanotish ham qadri yo'q deb turib, o'zlaring o'sha narsani dunyoni yaxshi ko'rasizlar. 6-chi sabab, dunyo o'tkinchi deysizlar u, qilayotgan ishlaring xuddi dunyoda abadiy yashaydigan odamda amaliga o'xshaydi. 7-chisi, aytasizlarki, dunyodan oxirat yaxshidir deysizlar, lekin dunyoni oxiratdan ustun qo'yasizlar. Tirishib, tirmashib yurasizlar dunyoda. Bas mana shu ishlardan birortasi topilsa sizlarda albatta duolaring ijobat bo'lmaydi. O'zlaringizni taftish qilinglar,
şu yetiden bittasi bor degan. Endi duo ijobat bo'lishi uchun zarur bo'lgan ishlar. Birinchi, duo qiluvchi odam halol taom yegan bo'lsin, duo qilishdan oldin. Ikkinchisi, taom haloldan topilgan bo'lsin, halol puldan. Uchinchi, duo qiluvchi ro'zador bo'lsin. To'rtinchi, duo qilishdan oldin sadaqa ham bergan bo'lsin. Beshinchi, duo qilishdan oldin istig'for ham etsin. Oltinchisi, ixlos bilan duo qilsin. Yettinchi, huzuri qalb bilan duo qilsin, chin qalb bilan. Sakkizinchisi, qo'llar yerga barobariga ko'tarilib, ko'zlari kaftiga qarab tursin, alanglab osmonga qaravermasin, o'ngga chapga, kaftiga qarab tursin duo qilayotgan odam. To'qqizinchi, pinhona duo qilsin, ovozni baqirib chaqirib emas, pinhona. O'ninchisi, zorlanib tavozi bilan, tavozi degani o'zini past olib xudoni oldida bo'yni qisilib, tili qisiq odamdek mana shunaqa holatda duo qilsin. 11-si, duo qilgan vaqtida dili g'ofil bo'lmasin. Odamlar bor duoni yodlab olgan arabisini sharillatib ohangini chiroyli qilib o'qiydi, xayoli boshqa yoqda bo'ladi. U duo duo emas, qabul bo'lmaydi. Duo qiluvchi nima deyotganini bilib tursin. O'sha o'zini aytayotgan gapidan qalbi larzaga kelsin. Ko'ziga yosh kelsa, o'zi kelsin, keltirmasin. Keltirsa riyokorlik bo'ladi. Odamlar taqvodor deydi-da, o'shanaqa bo'lsa ham bo'lmaydi. Xolis bo'lsin, xolis mana tepada o'tdi, astag'firlozim, astag'firlozim deb 10-ta 15-ta aytib arxasidan nima deymiz? Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Ey bor Xudoyo, mana shu o'qigan namozimi yoki tutgan ro'zami yoki bergan zakotimi dargohingda qabul etgin. Shu ishlarda kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsam o'zing kechirgin deb tazarru degani shu. Tavozi degani, ana shu. Ana shu narsalar topilsa duomiz ijobat bo'lar ekan. Duo qilaylik Alloh subhanahu va taolo mana shu masalalarga amal qiluvchi bandalardan bo'lib doim tillarimizdan, dillarimizdan duo arimasin. Bu duo shunday kuchli narsaki, kecha aytdim, qadarni ham o'zgartirib yuboradi. Kerak bo'lsa Alloh taolo mana shu duo qiluvchilarni odobi bilan, o'tmishda o'tgan salaflarimizning duolari bilan duo qilishni o'rganaylik. Hammamiz shunga amal qilaylik. Ko'proq kitob o'qiylik. Ramazonda Qur'onni xatm qilaylik. Xatm Qur'onda oxiridagi duo ham ijobat. Alloh taolo mana shu yerda ojiz, notavonlik bilan qilayotgan ibodatlarimizni, xatm Qur'onlarimizni dargohida qabul etsin. Qiyomat kuni boshimizga soyabon bo'lsin. Allohumma salli va sallim va barik alayhi.